O'z ona tilimizni saqlash, xususan o'zalliklar yurt dishiga, chat mamlakatlarga menimcha ko'p ahamiyatli. Chunki bu yerga dunyoga kelamiz va kulturimiz boshqa, an'anotimiz va hamma madaniyatimiz farqli. Buning uchun biz o'zimizni itirmamishimiz kerakki, bu buyuk ulug'vorlardan biri ekanki, agar adabiyot yo til o'rtadan ketsa, o'sha insonlik o'rtadan ketadi va yo'q bo'ladi. Yani shu uchun biz agar yurt dishiga biz bu yonlarga biz avval ishimiz shu bo'lsinki, bolalarimiz albattaki berga o'qullarga inglizcha o'rganadilar va biza uyga mutlaqo ota-onalarni birinchi vazifasi tilni ahamiyatidan bularga o'rgatish kerak. Tilimizni, madaniyatimizni saqlashimiz kerak. Agar biz o'z tilimizni va madaniyatimizni bilmasak, unga ega chiqmasak, biz 2-3 nasldan keyin o'sha kishiligimizni qo'ldan beramiz. Ana shu uchun albattaki Afg'oniston va yo O'zbekiston o'zbekcha gaplashayotgan o'lkalarga ahamiyati ko'p tilda. Boshqa mamlakatlarga yashaygan o'z o'lkasidan va o'z chevrasiga o'zbekcha va ona tili gapirilmagan ülkelerde bunu kubra ahmiyet verişimiz gerek. Siz London'da yaşıyorsunuz ve mana şu bolalar için Uzbek dili dersler ham teşkil kılgansız. Mana şu derslerini ötüşünü özü yeterli mi? Yani nimeler kılış gerek? Nimeler kılmakta sizler mana şu Uzbek ailelerdeki bolalarda Uzbek dilisini asrap kalış için? Til aytganimdek, til bir millatning eng ahamiyatli ma'naviy meroslaridan biri sanaladi va millatning ruhidir deb bilamiz. Ana shu uchun biz 4 yildan beriga o'zbekcha onlayn darslarimiz boshlagan, keyin o'zim ilgari yildaman O'zbekistondan, Turkiyadan, Yevropaning ulkalaridan va Inglistonning o'zining ichidan bolalar borki, haqiqatan ko'p arzish beradilar, u o'rganmoqqa intiladilar va istaydilarki o'rgansalar o'z tillarini. Bu ham yetarli emas bunlar. Buni oldiga ko'proq ish ota-onaga tushadi. Ota-ona boyat homeworklarga boyat qarasalar, uy topshiriqlari nima ishladi, qancha o'rgana oladilar bolalari va masalan boshqa kurs, bizlar haftani 2 ro'zi aytganday kurslarimiz bo'lganiga yuborsalar va o'zlari uyga ayni shaklga dars bersalar. Afg'oniston o'zbekchasi albatta O'zbekiston o'zbekchasidan farq qiladi. Ya'ni lug'at jihatidan ham, keyin Afg'onistonda ham turli xil shevalar bor, lahjalar bor. Shu o'rinda afg'onistonlik tilshunos olimlar afg'on o'zbeklari uchun ham O'zbekistonda ishlab chiqilgan til qoidalari asos bo'lishi kerak degan fikrni aytishadi. Sizning bunga munosabatingiz qanday? Men ustozlarni gaplariga qo'shilaman, chunki men ham Afg'onistonga bo'lganimga adabiy o'zbekchani o'qiganim yo'q maktablarga. Faqat meni onam o'zbek adabiyoti o'rgatdilar, o'qullarga o'qituvchi edilar. Uyga bizlarga o'rgatganlar va undan keyin adabiy shaklga ustozlardan biz dars olganmiz. Va haqiqatan ham agar biz istaymizki tilimiz va madaniyatimiz ilgari ketsa va unutilmasa, boyat bizlar adabiy bir shaklga o'zbekchani o'rgansak. Biz Afg'onistonga o'zbeklar gaplashganimizda albattaki bizlarda bizlarga uncha bola haq berilgani yo'qki, o'qullarga bir sinfimiz bo'lsa edi yoki biz tashqariga kichik edik, o'zbekcha gapirganimizga bizga ko'p haqorat qilidilar va biza ko'plar gapirilmaydilar o'z tillariga. Yana biz shamol tarafga bo'lganmiz uchun o'rga yaxshiroq gaplashidi va hozir tabanki biz o'zbekchani adabiy bir shaklga o'rganishimiz kerak. Agar biz adabiy va sutcha o'zbekchani o'rgansak, undan keyin tilimizga ham xizmat qila olamiz va shuning uchun muassislar ketganlar O'zbekistondan masalan o'rganib, undan keyin kelib Afg'onistonga o'sha asl grammari, o'zbekcha grammarini o'rganib kelib, O'zbekiston o'zbekchasini ayni tilimiz o'rgatganlar va kitoblar yozilgan, oxirgi yillarga albattaki ko'pcha rivojlangan, ammo vaqt zamoniga yillar oldin bizlarni tilimizga forscha qo'shilgan edi. Ko'pi biz gaplashganimizga bir sutcha o'zbekcha gaplasha olmaydi, chunki ko'pi biz Afg'oniston boshqa tillarni ta'siri oldiga qolganimiz uchun biz tilimizga boshqa kalimalar, boshqa tillardan ham ta'sirini qo'ygan. Ana shu sabab bundan keyin men ustozlarni gaplariga qo'shilamanki, agar biz adabiy shaklga o'rgansak va biz qila olamizki yaxshi shaklga buni yillarcha biz davom berib va tilimizga sohib chiqsak. Afg'onistonda bugungi kunda o'zbek tilini asrab qolish uchun yana nimalar qilinishi kerak? Masalan, mahfillar o'tkazish yoki yilda bir marta bayram qilish bilan
o'zbek tilini rivojlantirish qanchalik imkonli? Yana qanday ishlar yo'lga qo'yilishi lozim? Albatta ki buni ta'siri ko'p bo'ladi. Hech bo'lmasa biza yiliga yo 6 oyga bir mahfil olgan bizga bir hamma biz yig'ilgan bizga bolalarimiz ko'radilar, biladilar va kiyimlari bizdan bo'lsin, gaplashlari bizdan va o'rga bir o'zbekcha gaplashilganda bularda ahamiyati ko'p. Albatta ki ular eshitadilar o'rga, ular zehniga qoladi bizlarni kulturimiz, madaniyatimizdan qancha boy bo'lganini ularda ko'radilar va bularni ahamiyati ko'p ki biza tilimizni rivojlanishi uchun ijtimoiy tarmoqlarda hamma safarbar bo'lishimiz kerak. Mana endi hammaning qo'lida internet bor va foydalanamiz. Buning yonida eng muhim maktablarda adabiy o'zbekcha o'rgatishimiz kerak. Chun adabiy o'zbekcha o'rganmasak tilimizni rivojlanishi uchun xizmat qilolmaymiz. Rahmat deyman bibilarimizga, bobolarimizga ki Shoyi Mashrab bo'lsin, yo Alisher Navoiy bo'lsin, o'zlarini kitoblaridan o'qib va bizaga o'sha sutcha o'zbekchani kaman bo'lsa o'rgatganlar va buni rivoji uchun yetishtirganlar va o'qish uchun til bilish kerak. Ana shu sabab biza bilim yurtlarda bo'lsin va tilimizda asrash va buni rivojlanish uchun biza qo'limizdan kelgan eng ko'p ijtimoiy tarmoqlar shu hozirga rivojlangan ki biza qila olamiz oradan radiodan bo'lsin, televizionda va yo Facebooklardan boshqa ijtimoiy tarmoqlardan biz safarbar bo'lib va qo'limizdan kelgancha tilimizga xizmat qilishimiz kerak va uni rivojlantirishimiz kerak ki biz ko'pcha programmalar olinadi. Tabanki kitoblar, o'zbekcha kitoblar ham chop bo'lgan. Faqat buni biz o'qimasak, u kitoblar ham bir ishga yaramaydi. Har jamiyatda yo bir ulkada insonlar o'z tiliga dars olish va ta'lim ko'rishi muhim. Ki bundan mahrum bo'lmamalari kerak. Va hozir men bilamanki Afg'onistonga biz hatto shu hozir to'g'ri tilimizni gapira olmaymiz. Faqat oxirgi yillarga xususan shu 20 yilga tilimizga ko'pcha xizmat bo'lgan. Agar biz buni davom bermasak, biz yaqin paytda tilimizni qo'ldan berishimiz mumkin. Hani bu sabab biz tok qo'limizdan keladi. Har tariqdan bo'lsin, biz o'z tilimizni asrashimiz kerak. Va men istaymanki butun oilalarki, ota-onalar ko'plarni ko'ramanki, o'zlari o'zbek, faqat bular forscha tiliga so'zlashadilar va bolalari ham majbur qoladilarki o'qilgan maktabga ketganlariga inglizcha, uyga ham o'zbek, forscha ota-onadan eshitadilar va shundoq bo'lib o'z tillari qoladi va bir kun buning uchun tok qila olamiz ota-onalarga birinchi ish tushadiki boyat uyga o'zbekcha gapirishsinlar va ko'pcha kitoblar chop bo'lgan kimi o'zbekcha tiliga bolalar uchun hikoyalar bor. Men o'zim ham birinchi sinf yangi o'rganganlar uchun kitob yozganman. Uni ham qila oladilar qo'lga keltirsalar va o'rgansalar alfabetini o'rgatsalar va albatta ki ko'pcha kurslar bor o'zbekcha kurslar va bulardan istifoda qilsinlar. Ammo xususan uzallikla chat mamlakatlarga bo'lgan oilalar bu ichidan boshlasinlar buni. Agar istaydilarki til biz bayndan ketmasa. Va aytganimday bir millatni yo'qotmoq uchun bir qancha sabablardan juda muhimi shuki biza tilimizdan va madaniyatimizdan uzoq qolsak. Har qachonki biza madaniyatdan va tilimizdan uzoq qolib unga sohib chiqmasak, o'zimiz ham bir kun yo'q bo'lib ketamiz.